Dasturumuz devam etedi. Malum ki 2020 yılın noyabr-dekabr ayları da yurtumuzda yetiştirilen pomidor ve kalampır mahsulotları. Quritilgan meyveler eksportiga Rossiya Federatsiyasi tomonidan cheklov qo'yilgandi. O'simliklar karantini davlat inspeksiyasi ve O'zbekistonning Rossiyadagi elchixonasi Rossielxoznadzor bilan muzokaralar o'tkazib, ijobiy natijaga erishildi. Natijada joriy yilning 1-yanvar sanasidan viloyatlarimizda yetishtiriladigan mahsulotlar eksporti yana yo'lga qo'yildi. Hozirgi lavhamizda mahsulotlarning fitosanitar xavfsizligini ta'minlash borasidagi ishlar xususida so'z boradi. Qishning sovuq kelishi ko'plab tomorqachilarni shoshirib qo'ydi. Ayniqsa, issiqxonalarda pomidor, bodring va sitrus mevalar yetishtirayotgan mirishkorlar ko'chatlarni sovuqdan saqlash uchun ancha tirishdilar. Norilik Valijon ota Mahmudov limonchilikda o'ziga xos maktab yaratgan. Bugun otaxonning ishini o'g'li Jasur davom ettirmoqda. Tomorqadagi 50 sotlikda tashkil etilgan 2, 3, 5, 10 sotlikli issiqxonalarda limonning Meyr, Toshkent navlari, shuningdek Eron, Turkiyadan keltirilgan mandarin va apelsinlar yetishtirilmoqda. Botanika bog'i deb ataluvchi mana bu issiqxonada limon, mandarin, apelsin, lavr daraxti, zaytun, yapon tilla olmalar parvarishlanmoqda. Ularning iqlim sharoitimizga mos serhosil navlardan kitapoyment usulida ko'chatlar tayyorlanadi. 20 xil sitrus mevalar bor Hozibayda. Mir degan limon sortimiz bor hozir, ashy zakillarga chidamli. Mashlardan tajriba o'tkizdirib, Eron mandarini bilan Eron apelsinini hozir iqlim sharoitimizga juda mos kelgan sababli yetkazib bermoqchimiz. Ko'chatlarning karantin obyektlardan xoli ekanligi yetishtirilayotgan qishloq xo'jalik mahsulotlarining fitosanitar xavfsizligini ta'minlaydi. Hozirda tajribali limonchining issiqxonalarida 100 ming tup limon, 30 ming tup apelsin va mandarin ko'chatlari yangi tashkil etilayotgan limonariylarga ekishga tayyor. O'simliklar karantin agronom inspektorlari ko'chatlarni zararkunandalardan xoli ekanligini nazoratdan o'tkazmoqdilar. Tumanimizda xatlovdan o'tkazganimizda limonariya va bundan tashqari bodring, pomidor, ko'katlar ekilgan maydonlar aniqlangan. Yetishtirilayotgan mahsulotlarni fitosanitar holatini o'rganib, aniqlangan zararkunandalar bo'ladigan bo'lsa, ularga qarshi kurashishlarini qanday borishligini tavsiyalarini berib bormoqdamiz hozirgunda.